Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bu keyingi obyektimiz bitta bu kecha bitta ikkita chola ishlari bor. Shuni bir sizlarga ko'rsataylik degan maqsadda mana video qilyapmiz. Bu yer o'zimizning Pazarxonda Temurxo'ja mahallasida. Bu yer hamshiraga mana eng trenddagi mix variantimiz bu. Mix variant. Beeline deb nom qo'yilgan bizga. Bu yerda общий 200 kvadrat, общий 200 kvadrat obyekt bo'lgan. Bu yerda sokullarga ham gipkamindan foydalanganmiz. Sokullarga ham Versace'lar ham gipkamin hammasi mana bu yerda sariq, qora, oq har xil rangda tanlangan bu yerga fason. Atkozlar chetlariga qora mramorda shunaqa qilib fason tanlandi. Bu yerda общий tanasiga e'tibor qilishlaringizni xohlayman. Mana bu yerda mana shu imенно mana shu naqshni o'zida mana qarang. Bu yerda 3 xil rangdan foydalanilgan, 3 xil rangdan. Hammasi tiniq, chotga chiqarilgan bu yerda. Qoralar ham, qalinligi ham, sifatiga garantiya, hech qanaqa bir rangi uchib qolib yo to'kilib qolib unaqa narsa bo'lmaydi. Konkretni sifat, qalinligi ham, sariqlarida ham tiniqligi hammasi sifatiga 100% garantiya. Hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Yillar davomida issiqda ham, sovuqda ham rangi uchib yo tushib qolib, qo'parilib qolib unaqa narsa kuzatilmaydi. Bu общий plaster qilinmadi bu yerga, burchaklarga ham. Burchaklar ham shu turishdan bir xildan o'tib ketdi. O'sha burchaklar qora qilib turib, adina unaqa qilingan. Hammasi bir xilda terildi. Faqat atkozlar chetiga mana shunday qora mramor fasoni tanlandi. Bu yerda sokullar korishnovoy bo'ldi. Общий nesil salam taglari bilan to'g'risida korishnovoy sokul bo'ldi. Bu yerda bu darvozaxona, uyning oldilari bilan darvozaxona bilan juda ajoyib, juda chiroyli turibdi. Yana burchakka uголок opshtiriladi hali. Bittani shu chalos qilgan, shu burchakni uголокni opshtirsa, o'zi общий bitta bo'ldi. Yaltillash, quyoshda yaltillashlar ham juda ajoyib, juda dahshat. Kliner sifatiga 100% garantiya. Misol uchun buni arzon chiqarilayotgan joyda to'g'risi arzonda kley eng asosiy bu yerda kley rol o'ynaydi. Kleyda misol uchun yutish mumkin puldanda, ko'proq pul yutish mumkin kleyda. Shuning uchun suvda misol ko'proq qo'shilgandan keyin arzonroq sotishda imkoni bor buni. Lekin bizda unaqa emas. Bizda birinchi o'rinda sifatga qaraymiz. Lekin может qimmatdir, 5000 ming qimmat bo'lishi mumkin, lekin sifatiga 100% garantiya. Kleysiga ham, lakiga ham, qalinligiga ham, shu qaraganda va yonboshdan qaraganda ham qalinligi evaziga xuddi 3D o'tib chiqib turibdi bu yoq, hammasi bor. Agar yo'qqa chiqarilganda bunaqa narsa bunday holat bo'lmaydi. Bu yerda ustalarning o'zi ham juda ajoyib teribdi. Lekin birinchi terish edi bu yerda. Bir qilgandan zakon qilib juda chiroyli, juda ajoyib tergan. Bu yerda uyda egasini o'zi Rossiyada edi. Rossiyadan aloqaga chiqib mana shu fasonni tanladi. Shu fasonda qilib bering deb. Hozir ham o'zi ham Rossiyada, hali kelganim, lekin men Xudoga shukr, uyi bitta juda chiroyli, juda ajoyib. O'zi ham telefon. Aka ajoyib bo'libdi, rahmat dedi. Nima deymiz? Buni yana ham aytib o'taman, birinchi o'rinda hammaga endi ko'rayotganlarga bironom sifatiga e'tibor qilingiz, birinchi o'rinda sifat. Bu pulda emas. Pulimiz arzon bo'lsa, bunaqa sifat bo'lmasligi mumkin. Birinchi o'rinda sifatga e'tibor qilib, kleylariga, mana shunday tiniq ranglar chiqishiga, qalinligiga, mana shu narsa. Bu yerda hammasi beraman. Sam bo'yicha dastlabkilarni chiqaradi. Bunga lakini qo'yaman. Buni narxlaydigan bo'lsak, 60 ming so'm 1 kvadrati, 60 ming so'm. Shuni ichida kleysi, laki Samarqand bo'ylab dastavka ichida. Versace'lar mana bu Versace 1 metr 20 ming so'mdan, Versace 1 metr 20 ming so'm. Sokul ham shunaqa 60 ming so'mdan. Sokulning varianti 60 ming so'm. Qora atkozlar, mana hammasi shu turishi hammasi 60 ming so'mdan 1 kvadrati. Kley lak qo'shib beriladi ichida. Dastavka ham ichida. Endi ustopuldan tashqari, bu lekin ustopuldan tashqari 60 ming so'm. Nima deymiz yana? Shu birinchi o'rinda sifat, keyin chiroy deganda bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu pastdagi nomerlarga. Bitta bu narsaga to'xtab qolganimiz biz, termopanel kerak bo'ladigan bo'lsa, gipki kamin, gipki klinker. Keyin tomlarning ustiga hozir lumbas bosishlarni ham yo'lga qo'yganmiz. Oyda o'rniga hozir pinadan quyilyapti. Agar shunaqa xizmatlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammangizga katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.